Salom do'stlar, bugungi videomizda qo'y burjovsida tug'ilgan insonlarning xarakterlari haqida qisqacha ma'lumotlar bilan tanishtirib o'taman. Bo'lmasa, ketdik. Qo'y burji vakillarimizning yaxshi tomonlarini ko'rib o'tamiz. Ehtirosli, saxiy, g'ayratli, mustaqil, ishbilarmon, yangilik yarata oladigan, maqsad sari intiladigan, kuchli irodaga ega, qat'iyatli hisoblanishadi. Salbiy jihatlariga keladigan bo'lsak, tashqi ta'sirga tez beriluvchan, o'zboshimcha, ko'ngliga kelgan ishni qiladigan, xudbinlikka moyil, har qanday yo'l bilan hammadan oldinda bo'lishga intiluvchan, o'zgaruvchan, o'ziga ortiqcha ishonadigan xislatlariga ega. Xamal burji qo'y belgisi ostida tug'ilgan erkaklar doim ehtirosli, yoshiga nisbatan navqiron ko'rinadi. Boshqalarga nisbatan kechroq voyaga yetadi. O'ziga ishonuvchan, jasur va saxiydir. Yengilda qizlarni xush ko'rmaydi. U kitobiy ishq muhabbat shaydosi. Agar sevgi girdobiga tushib qolsa, g'oyat sadoqatli yor bo'ladi. O'ta rashchi bo'lib, bu jihatdan arslon burjidagilarga o'xshaydi. Umr yo'ldoshi boshqalarga nazar tashlasa ham qattiq rashq qiladi. Sevgilisini esa boshiga ko'taradi, unga aqlan yetuk umr yo'ldosh kerak bo'ladi. Xamal burji qo'y belgisi ostida tug'ilgan ayollar yoki bo'lmasam qizlar. Bu belgidagi ayollar muhabbatga sadoqatli bo'ladilar. Biroq erkaklarning o'z ustidan hukmronlik qilishiga, unga buyruq berishiga toqat qilmaydilar. Ular turmushga chiqishdan oldin ham, undan keyin ham to'la erkin bo'lishni xohlaydilar. Bu belgi ostida tug'ilgan ayol o'z sevgisidan sovsa, boshqa bir erkakni sevib qolsa, buni ochiqdan ola biladilar. Ishq muhabbat uning uchun hamma narsadan a'lo. Ayni mahalda xamal ayolning qiziqish doirasi keng. Qo'y belgisidagi ayollar boshqa belgidagi ayollarga nisbatan erkaklarsiz uzoq vaqt yashay oladilar. Siz xamal ayolni silab siypalashingiz, u bilan faxrlanishingizni doim unga bildirib turishingiz kerak. Bu unga juda yoqadi. Siz undan juda yiroq bo'lsangiz yoki aksincha, har qadamda uning yonida bo'lsangiz, unda sizga nisbatan qiziqish yo'qoladi. Unga hukmron er ham, xokisor qul ham kerak emas.